Rasulimiz alayhissalatu vasallam Taif'ten Makka-i Mukarrama'ga qaytib kelganlardan keyin azizlar bu Taif'teki bo'lgan voqealar, bu yerdagi Rasulimiz alayhissalatu vasallamga zulmkor, tajovuzkor holatda qarshi olishliklar qattiq ta'sir qildi. Rasulimiz alayhissalatu vasallam undan avval o'zi amakilari Abu Talibdan ajrab, jufti halollari Xadicha onamizdan ajrab og'ir judolikka uchrab, o'zlari uchun mana shu yilni maqsumlik yili deb Toifdan umid qilib Toifga ketgan edilar. Toifdagilar islomni qabul qilsa edi degan orzuda edilar. Lekin o'zingizga ma'lum bo'lgan voqea Rasulimiz alayhissalotu vasallamni qattiq ranjitdi. Hatto o'shinda Rasulimiz alayhissalotu vasallam o'zlarini zaifliklari bilan Allohga duo ham qildilar. Endi Makkada turib Rasulimiz alayhissalotu vasallam mana shunday holatda, mahzunlik holatda turgan bir paytda insoniyat tarixida biror bir insoniyatga ko'rsatilmagan muruvvat ko'rsatildi. Iltifot ko'rsatildi. Rasulimiz alayhissalotu vasallamga Alloh haqqazza va jalla shunday bir ne'mat ato qildiki, hali biror bir payg'ambarga bunday ulug' maqom berilmagan edi. Rasulimiz alayhissalotu vasallam Ka'batullohni ichida Xatin tomonida o'sha Hijr Ismoil, ya'ni oltin tarnovning tagida uxlab yotgan edilar. Ba'zi rivoyatlarda Ummuxoniy onamizning uyida uxlab yotgan ham edilar deydi. Tarixni o'rganishligimizda azizlar, biz asl mazmun mohiyatiga bo'lgan voqealarni o'ziga fikrimizni qaratishligini xohlagan bo'lar edik. Ba'zi tarixiy masalalarni, tarixiy voqealarni aytayotganimizda mayda-mayda holatlarda tortishuv qilmaslik. Rasulimiz alayhissalotu vasallam Ummuxoniy onamizda uxlab turib, keyin merosga chiqib ketdilarmi yoki Ka'bani oldida uxlab turib chiqib ketdilarmi deb tortishishlikdan ko'ra bu bo'lgan voqeani asl holatiga, ya'ni bundan ko'zlangan maqsadga va bu voqeani ulug' ekanligiga e'tiborimizni qaratishligimiz ma'qul bo'lar edi. Biz esa bugun aynan mana shu Rasulimiz alayhissalotu vasallamning Isro va Miroj voqealarini aytib bermoqchimizmi? Buni biz Sahihul Buxoriyga murojaat qilib, bu kitobdagi holatini yetkazishlikka harakat qilyapmiz. Rasulimiz alayhissalotu vasallam demak, o'sha Ka'batullohda oltin tarnov ostida xatinda uxlab yotgan edilar. Alloh haqqazza va jalla Jabroil alayhissalomga buyuk bir topshiriq berdi. Jabroil alayhissalomni yer yuziga tushishlik va payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamning oldilariga borib uxlab turgan holatlarda uyg'otib, Boroq deb atalmuş bir markab hayvonga mindirib meroj qilishlikka, osmonga olib chiqishlikka amr qildi. Azizlar, bu katta maqom, katta ne'mat. Bizning suyukli payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamga bu narsa berilyapti azizlar. Jabroil alayhissalom tushdilar, Rasulimiz alayhissalom uxlab yotganlarni ko'rib uyg'otdilar va Rasulimiz alayhissalotu vasallamga bu xush xabarni yetkazdilar. Bu juda ham katta xush xabar edi. Bu voqea ikki xil, buni doim yodimizda tutishimiz kerak. Isro voqeasi va Me'roj voqeasi, bu ikki xil holat azizlar. Isro bu o'sha Masjidul Haromdan Masjidul Aqsoga sayr qilishlik, Me'roj esa yuqoriga ko'tarilishlik voqeasidir. Alloh haqqazza va jalla Qur'oni Karimda Isro haqida shunday deydi. Nasta'izu billah, subhanallazi asro bi 'abdihi laylan minal Masjidil Harom ila al Masjidil Aqso الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير صدق الله العظيم الله مرحمت قلب ايتيبتيكي اوزنا باندسنا يعني محمد صلى الله عليه وسلم اوز آيات قدرتلرني كورستماق اچون اطرافنا باركتلي قلغن مسجد الاقصى مسجد الحرام دن بر كيچده اوز بندسنا يعني محمد عليه الصلاة والسلام سير قلدرغن الله پاك در حقيقت ده او اولو واقعه bir kechada Masjidul Haromdan Masjidul Aqsoga sayr qildirilgan voqea. Bu qanday bo'ldi? Rasulimiz alayhisolat va sallam uxlab yotganlarida Jabroil alayhisolam kelib uyg'otdilar. Rasulimiz alayhisolam turib nihoyatda xursand bo'lib ketdilar bu xabarni eshitib va yonlarida Biroq deb atalmuş bir hayvon turardi. Rasulimiz alayhisolat va sallam o'zlari Biroq haqida aytadilarki, Biroq bu eshakdan kattaroq, otdan kichikroq bo'lgan bir hayvondir deydi. Bu ko'zi tushgan o'sha qayergacha nigohi tushgan joygacha uchadigan darajada tovush tezligidan ham tezroq ketadigan
bir Allah'ın kudreti bilen yaratılgan bir hayvan idi. Rasulimiz alayhissalatu vasallamni ushbu hayvonga buroqqa mindirib, Jabroil alayhissalom oldilariga tushib, Masjidul Aqso tomonga ketdilar. Masjidul Aqso bu hozirgi Falastin ziyoridagi Quddusi Sharifdagi Masjidul Aqso tur azizlar. Bu Masjidul Aqsoni Alloh o'zi Qur'onda mana bayon qilib, barakna havlahu deb, uning atrofini biz barokatli qildik. Nimasi bilan barokatli qilgan azizlar? Masjidul Aqso to payg'ambarimiz alayhisolat va salam hijratga ketgunga qadar ham butun payg'ambar alayhissalomlar tomonidan mana shu Masjidul Aqsoga qarab namoz o'qilingan bir qibla edi. Hatto Rasulimiz alayhisolat va salam ham hijrat qilib, hijratga borgunga qadarlari ham mana shu Masjidul Aqsoga qarab namoz o'qiganlar. Demak, bu büyük bir barakatlik diyor, barakatlik bir makon edi. Makka'dan hozirgi Falastin diyoriga qanchada borishligini siz o'zingiz tasavvur qilishlingiz mumkin. Lekin Rasulimiz alayhisolatu vasallam shunday tezlik bilan mana shu Masjidul Aqsoga obordilar. Rasulimiz alayhisolatu vasallamning Masjidul Aqsoga tushirganlarida insoniyat orzu qiladigan va biz ummat quvonadigan holatlar bo'ldi. Butun payg'ambar alayhissalomlarni Alloh o'sha joyga keltirib qo'ygan edi. Rasulimiz alayhisolatu vasallamni hammalari peshvoz bo'lib kutib oldilar. Rivoyatlarda, kitoblarda aytilishicha 300 ta rasul bo'lgan bo'lsa, 24 ming ta nabiy bo'lgan azizlar. Mana shuncha minglab, minglab payg'ambar alayhissalomlar, insonlarning eng ulug'lari, Alloh haq azza va jalladan Jabroil alayhissalom orqali vahiy olib, buyuk bir vazifani bajarib o'tgan ulug' zotlar kutib oldilar. Tasavvur qilinglar, Masjidul Aqso qanaqa nurga to'lib ketganligini, qanday barokatli bo'lib ketganligini, butun odam alayhissalomdan rasulimiz alayhissalomga qadar yashagan hamma payg'ambarlar alayhissalomlar jamlanib turibdilar. Rasulimiz alayhissalom buroqdan tushdilar, buroqni bog'lab Jabroil alayhissalom olib o'tdilar. Qarasalar hamma payg'ambarlar turibdi. Rasulimiz alayhissalotu vasallamni olib chiqib mehrobga qo'ydilar. Va payg'ambarimiz alayhissalom butun payg'ambarlarga imomlik qilib namoz o'qidilar. Bu sharaf edi azizlar. Bun bilan Rasulimiz alayhissalotu vasallamni butun olamlarga payg'ambar qilib yuborilganiga dalil bo'ldi. Chunki hamma payg'ambar alayhissalomlar o'z davri uchun, o'z makoni yashab turgan manzili uchungina payg'ambar qilib yuborilgan bo'lsa, Rasulimiz alayhissalotu vasallam butun insoniyatga, butun iqlimlarga, butun olamlarga rasul qilib yuborildi. Va buning nishonasi o'laroq payg'ambarimiz alayhissalom hammalariga imomlik qilib namoz o'qidilar. Bu barakatlik joy. Alloh hammalarimizni mana shunday Masjidul Aqsolarda ham namoz o'qishlik baxtini nasib qilsin. Rasulimiz alayhissalotu vasallam u yerda namoz o'qib bo'lganlardan keyin Jabroil alayhissalom Rasulimiz alayhissalotu vasallamni oldilariga ikkita kosada ichimlik olib keldilar. Bittasida sut bor edi, bittasida xamir, aroq bor edi. Hali aroq harom qilinmagan edi. E'tiboringizga aytsam, Rasulimiz alayhissalotu vasallamga ikkisini olib kelib tanlang dedilar. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam sutni tanladilar. Shunda Jabroil alayhissalom Rasulimiz alayhissalotu vasallamga qarab, "Hudiyda va hudiyat ummatuk" dedilar. Siz o'zingiz ham ummatingiz ham hidoyat yo'lini tanladingiz, hidoyatlandingiz dedilar. Rasulimiz alayhissalotu vasallam avval ham keyin ham biror qultum, biror tomchi xamir, harom qilingan narsani og'ziga olmaganlar azizlar. Sutni qabul qildilar, pokiza fitratlik ekanliklarini nishona qilib ko'rsatdilar. So'ngra Rasulimiz alayhissalotu vasallamga Me'roj keltirildi. Me'roj so'zi azizlar arab tilidagi araja so'zdan olingan bo'lib, yuqoriga ko'tarilish ma'nosini beradi. Ba'zan hozirgi tilimizdagi narvonni yoki boshqa yuqoriga chiqishi mumkin bo'lgan narsalarni ham tushunishimiz mumkin. Lekin Rasulimiz alayhissalotu vasallamga olib kelgan Me'roj qanday ekanligini, kayfiyatini ayta olmaymiz. İnşallah Allah'tan sorayımız ki bu kayfiyatlarını Resulümüz Aleyhisselatü Vesselam bizlerge cennette uzlara aitip versinler. Halike Me'rojni olib keldiler. Unga Resulümüz Aleyhisselatü Vesselam'ni çıkarıp Osmonga qarab ko'tarildilar. Ehtimol ki bu gaplar bundan bir necha asrlar muqaddam aytilgan bo'lsa, o'sha mahalda odamlari o'ta taajjublangan bo'lishliklari, balkim Alloh saqlasin, bir oz shubhaga borgan bo'lishliklari mumkin. Lekin bugun biz 21. asrda yashayotgan mo'min musulmonlar koinotga inson qo'li bilan yaratilgan
cihazlar ile insan kolu bilen yaratılgan uçuşu narsalar bilen çıkıp geliyotganını, insanın özü bir molar kainatki çıkıyotganını işler ikemiz, Allah Hak Azze ve Celle'ni bu miracı kandı iken degen, bu bilen mümkün mü degen savalını bir işliğimizge hacet kalması gerekir.